Ovozsiz yig'lagan ko'zlarni ko'rdik. Tomchilar ortida ummonlar bordir. Sukunat ortida bo'ronlar tirik. Ko'nishlar ortida isyonlar bordir. Gunohni gunoh deb bilmaslik gunoh. Sotmang kasod bo'lib bo'lgan bu qadr. Ozorlar haqqini so'raydi Alloh. Ko'ngillar ortida insonlar bordir. Oyoq qo'llar butun, yuraklar mayib, ko'rib qo'y til zahri nelarga qodir. Yurakka sanchilgan o'qda ne ayb? Uni qotil qilgan kamonlar bordir. Har ishda xayr bor, har ishda hikmat. Sinovdir taqdirda ne bo'lsa sodir. Dard ham beriladi yetguncha toqat. Yaxshini tanitgan yomonlar bordir. Ovozsiz yig'lagan.